Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesiga qiziqadiganlar. Bugun mana 2022 yil 19-aprel. Bugun ba'zi bir hali mana shu sohada endi kirib kelganlar uchun yengillik bo'ladi degan maqsadda bilganlar uchun yana qaytarish sifatida svejiy go'ngga qanaqa qilib tayyorlaymiz? Svejiy go'ngni sobolmaydi-ku deb aytganlar uchun mana mana shu joyda svejiy go'ng sob qo'yildi. Şu somon aralashtirib odam ko'rayotgan bo'lsangizlar, bitta-bitta somonlari ham ozgina aralashib yotibdi. Xullas, somonni olib, ozgina-ozgina aralashtirib, svejiy endi bu taxminan bir haftalik go'ng, endi juda ham shilta bo'yotgan go'ngi, chirgan go'ng topish imkoni bo'lmadi, olib kelib mana bunaqa joy tayinlab chirtib qo'yishga qaradik. Hozir mana atrofini hamma yog'ini yaxshilab yopiladi. O'shanga ahamiyat beringlar, chunki yaxshilab yopilmasa, havo kirsa bu yerda o'sha qizish paydo bo'lmaydi. Hozir o'zi mana yopilganiga hech qancha vaqt bo'lgani yo'q, mana o'zi qizishni boshlayapti. Parlanib ko'rayotgan bo'lsangiz mana. O'zi parlanishni boshladi. Mana shunday qilib turib bitta yaxshilab qizdiriladi. Agar quruq o'zini shunday sob qo'ysanglar, lekin qizimasligi mumkin. Juda ham ancha vaqt o'tib ketadi. O'shaning uchun imkon qadar harakat qilinglar, somon bilan aralashtirib mana shunaqa salafan bilan bitta o'rab qo'ysanglar, bu yerda уже qizib tezroq tayyor bo'ladi. Taxminan bir oy ichida kun issiq bo'lib tursa, birpasda tayyor bo'ladi. Undan tashqari o'zi mana bu yerdagi joylarimizni ko'rsatsam, mana shu joylarimizni o'zi begomisini olib berib yuborgandik hammasini bo'shatib, o'rniga o'rin hozir mana yangi go'ng tashlashni boshladik. Go'ng tashab turib, endi bu yerda ozgina sal joydan sharoitdan kelib chiqib yo'l qolish maqsadida ozgina qiychuvroq qilib qo'ydik. Nu mana mana shu joyimizdan ko'rayotgan bo'lsangiz bosh tomoniga chuvalchilar solib sekin somonni yopib kelishni boshladik. Endi hozir kech bo'lsa ham syomka qiladigan maqsadda qilgan edim. Mana mana bu joylarimizga hammasiga yangi go'ngli yashiliga qo'yib o'tkazishni boshladik. O'zi bugun terib chiqdik. O'zi bu joyimizda juda ham zichligi ko'p edi. Hozir bitta joy ko'rsatib o'tadigan bo'lsam. Yashuvlarni qo'ygan joyimizdan uje o'tishni boshlabdi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, rasa mayda bollari. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mana shu joylarimizda yirik mayda rasa tuxum qo'ygan voyaga yetgan chuvalchilar juda ham ko'p. Xullas shu joyimizdan chuvalchilarni ko'chirib oldik. Hammasini mana shunday ko'chirib olsak, sirasi yana joylarimizni elab, o'rniga-o'rin yana joy tayinlashni boshlaymiz. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar, mana 170 ta, 180 ta atrofida yashuv terib chiqdik. Hammasi mana shunda to'liq chuvalchilarni hammasini ko'chirib olib turib, bu joyimizdan elab olganimizdan keyin sekin o'rniga o'rin keyin bularni o'tkazamiz. Kimda yana qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar, qo'ldan kelgancha savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Kimga yana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, dostavkalarimiz bor. Butun qo'shni respublikalarga ham qo'ldan kelgancha chegaraga bo'lsa ham yoki bo'lmasa gaplasha olsak, eshigining tagigacha boradigan qilib turib ham gaplashib beramiz. Oborib, zichligi maksimal darajada qilib turib, o'tkazib beriladi. Bu narsadan hech muammo bo'lmasligi mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsanglar, podstatsiya tugmasini bosib qo'yinglar, kanalda mehmonlar like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, yana yengilliklar bo'lib turadigan bo'lsa, biz sizlar bilan ulashishga harakat qilamiz. Hozir bu joyimizga anchadan beri suv ham quymayapti-dik. To'g'risi mana mana shu bollari juda ham mayda bollari juda ham ko'payib ketibdi. Biz bu joyimizda ham o'z yashuvlarni endi qo'yib chiqqan edik yana. O't o'sib ketib qoldi, o't yulishga hali vaqt bo'layotgani yo'q. To'g'risi ishlar ko'p, ozgina zakazlarimiz bor edi, shu zakazlarni yetkazib berish uchun hozircha ozgina bu yerda ishlar sal to'xtab turibdi. Bizani ko'rayotganlar, imkon qadar bizdan chiqarayotgan videolarni boshqa gruppalarga tarqatsanglar, bizdan chiqarayotgan videolar boshqalarga ham foydasi tegsa, biz shundan xursand bo'lamiz.
İlacı barca kanalı kupra like bas koyuyla çünkü kanalımızda kurokkalarını kupu 20 faizi kanalımızda azab olmasan turp kurokken eken şüphe et geçem Xudo xolasa bize bir okken adamla hiç kaysa narazı bugün yok kuldan ki gençe hamasi o'rgatib kupa itiriş anakaları çünmegelerini hamasi o'rgatishga hareket kildi Xudo xolasa bundan keyin ham Ama klientlerine huynuda kip çıkıp her kanda soğulları bu mesela teklifleri cevap verişke hareket kılamız. Sağ ol ile rahmet kılmaya.